Bugün yurtimizda amalga oshirilayotgan oqilona siyosat tufayli barcha sohalarda ulkan o'zgarishlar ro'y bermoqda. Erishayotgan yutuqlarimiz esa qaysi soha bo'lishidan qat'i nazar, asosiy ko'zlangan maqsad yurt farovonligi va xalqni rozi qilishdir. Aziz teletomoshabinlar, anglagan bo'lsangiz, bugun biz farovonlik sari ko'rsatuvimiz orqali Toshkent viloyatining Nurafshon shahrida tibbiyot sohasida amalga oshirilayotgan islohotlarga bag'ishlaymiz. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Nurafshon shahrida bitta markaziy shifoxona, bitta ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, bitta shahar oilaviy poliklinikasi va bitta tez tibbiy yordam bo'limi bo'lib, 52 mingdan ortiq aholiga sifatli xizmat ko'rsatib kelmoqda. So'nggi yillarda mamlakatimizda aholining barcha qatlamiga, ayniqsa uzoq qishloq aholisiga yuqori sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish bo'yicha olib borilayotgan islohotlar davlat siyosatining bosh maqsadiga aylandi. Respublikamizning shahar va tumanlarda yangi tibbiyot muassasalari qurilib, zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlandi. Sohaning barcha yo'nalishlarini kompleks rivojlantirish bo'yicha tizimli chora-tadbirlar ishlab chiqildi. Xususan Nurafshon shahrida ham bu borada amalga oshirilayotgan ishlar e'tiborga molik. Nurafshon shahar tibbiyot birlashmasida jami 121 nafar shifokor faoliyat ko'rsatib kelyapti. Undan 53 nafari oliy 680 nafar o'rta tibbiy xodimlar bo'lib, oliy toifaga egalari 104 nafar, kichik tibbiy xodimlar 322 nafarni tashkil etadi. Nurafshon shahar tibbiyot birlashmasining mana qabul bo'limiga keldik. Bizni hozir ushbu qabul bo'limining faoliyati bilan yaqindan oliy toifali shifokor, shoshilinch tibbiy yordam bo'limi mudiri Arslonov Nemajon aka tanishtiradilar. Nemajon aka, boshlaysizmi? Xush kelibsizlar. Marhamat. Yuring. Nurafshon shahar shoshilinch tez tibbiy yordam bo'limi 30 o'ringa mo'ljallangan. Shundan 10 o'rin xirurgiya, 10 o'rin terapiya, 5 o'rin travmatologiya va 5 o'rin pediatriya. Bo'limda bemorlarga 9 nafar shifokor, 55 nafar hamshira, 29 nafar kichik hamshiralar tibbiy xizmat ko'rsatadi. Assalomu alaykum. Albatta, har qanday shifoxonaga kirganda harorat o'lchanadi. Qo'llarimiz 36.3. Demak, joyida kirsak bo'ladi. Albatta, mana bunday tozalikka rioya qilib, sanitar qoidalariga amal qilib, so'ngra Nemajon aka, menimcha kirsak bo'ladi ichkariga. Qayerdan boshlaymiz? Mana shu xuddi shu joydan. Bizlarga shoshilinch holatda kelgan har qanday bemorlarga shu yerda vrachlar tomonidan ko'riladi. Xirurgik, travmatologik, terapevtik, ekstrenli holatda kelgan bemorlar shu joyda registraturada ko'rib, ko'rib xonasi holatiga qarab turib baholanadi. Qaysi tekshiruvlarga o'tkazish kerak, rentgen qilish kerak yoki to'g'ridan to'g'ri reanimatsiyaga olish kerak. Shu joyda baholaymizda, undan keyin bemorni diagnostik tekshiruvlarga o'tkazamiz. Xonalarni ko'zdan kechiramiz. Marhamat. Ichkariga kirgach e'tiborimizni tortgan jihati bu yerda o'rnatilgan tartib-intizom va ozodalikdir. Har bir qabul bo'limiga kelgan bemor xushmuomalalik bilan kutib olinib, shikoyatiga qarab mutaxassislarga yo'naltiriladi. Marhamat. Bemor ko'rikxonamiz. Nemajon aka, bu birinchi bemor mana shu yerga kiradi, to'g'rimi? Bemor shu yerga murojaat qiladi. Bu yerda ko'rishadi bemori, bemori holatiga baholanadi. Qanaqa tekshiruvlarda o'tkazish kerak. Shunga qarab turib, rentgen, sifrovoy rentgenimiz bor, UZI, endoskopiya tekshiruv kerak, laboratoriya, klinik tekshiruvlar o'tgandan keyin bemor baholanib, qaysi bo'limga yotish kerak, qanday muolaja qilish kerak, qanday yordam ko'rsatish kerak hal bo'ladi. Demak, aytaylik, har qanday kasallikni mana shu yerda aniqlash imkoniyati bor, to'g'rimi? Imkoniyatimiz bor hozirgi kunda. Tushunarli. Mana bu yerdagi dorilar, bu dori-darmonlar bemorga kelgan vaqtda shu ko'rsatma asosida bepul ta'minlab qo'yilgan. Hammasi shu bepul beriladi. Albatta. Bemorlarimiz uchun mana shu. Rahmat. Demak, navbatdagi xonaga o'tamiz. Marhamat. Qabul bo'limida bemorlar